O'shanda aytib, Folbin ham qolmadi, mulla ham qolmadi, saboq ham. Ana bormi, og'riqqa bordingizmi? Og'riq bordi. Bordingiz. Ha. Nima dedi? Ajalda 1000 ta odam ko'radi shu kuni ertalab 8dan 11ga. Bunday qiladi, mana Nusratdan deverdi, bu nariga o'tib ketib boradi. Keyin ikkinchisi ham soat 3da kelasizlar deydi. U 3 soatda 1000 ta odam ko'rib o'tib ketadi. Orqasida tezlik sumkasi bo'lgan, pulni teradi, orqada ikkitaligi Yordamchi. Телохранитель. Bir kishi uni tutib olgan, avgust oyida bor. O'g'lim aytdi, foydasi yo'q dedi shunday dedi. Soat 3da ham borib ko'rayin dedim, Zora dedim, qizlar dedim. Boya qo'li tegmadi. Hali qo'lini tegizveraman dedimda. Keyin soat 3da borib turibdi dedi, eshik taq eshikdan chiqadi deysiz o'sha mana deydi, bilim mana deydi. Uch kishi orqada. O'sha eshikka yaqinlab turar vaqt ketamiz dedim, endi qaytish kerak yo'q. Chiqdi, chiqqandan shunda oldimda men ko'raverin, men ketaman dedim. Uzoqdan keyin qayerda uzoq, Sirdaryo eng yaqin sizniki ekan dedim menga. Qolgan hammasi uzoqdan keyin. Xorazm, Qoraqalpoq, Tojikiston ko'rgandim degan xullas. Keyin o'shanda aytib, bo'pti, ko'ramiz, ko'ramiz debdan ko'rdi. Kavlandikdan dedim, to'xtang dedim. Siz men yo'q tegib berib, boya qo'lingiz tegib boradi mana. Buni tuzuklab tegizilmaymi, bir ko'raylik. Dedi, yana kallamni ishlatdi, anaqa yuribdan so'qib mana bu yoqda bu deydi. Mana shunda armiyaga olgan ekan u. Intervyu qilgan ekan meni. Keyin yuring qani dedi. U paytlar hassam bor, lekin hassasdan bitta yurardimda u. Yozib bu bir yildan beri yotib qolgan bemor tuzatib u bu deb chiqaryapti. Siznimi? O'zingiz bilmaysiz. O'zim bilmayman, bo'ldim ham bo'ldi dedi. Keyin bundan ketdik. Men aytdim, lekin ta'sir etmadi ama keyin bunu dedim. Ta'sir etmadi deb turibsiz, lekin siz bir yildan beri yotgan bemor yurg'iz deb chiqarib yubordi. O'shanda bo'ldi, ketgandan keyin borib qoldim, nariyoqda mashina bor, mashinada o'tirib aytdim-da, telefon ko'p 10 ta, 20 metrda bitta Rossiyani qo'ydi. Voy dedim, bu bilmadim ya, menga ta'sir etmadi, men kelmayman dedi. 5 kun qotmaysiz dedi. 10 ta ichini. Dedim, bir kelmadim men. Voy dedim. Ketdik so'ng biz. Bo'ldi. Bo'ldi o'sha. Videongiz chiqib ketishi bilan. Hech nima ta'sir etgan. So'ng xullas u bo'lmadi, keyin birodar eskicha dedi, mollalarga bordim, 5-6 Bileyni degan qo'yim deymi? Shishani ko'rsam ham o'p deydi mana. Hozir bormi? Mana qizim ichib o'rnimda. Nima yo'qoladi? Mana tomondan ichi bor, lekin o'ng tomondan. E, to'g'rimi, to'g'rimi. Endichi? Tizadan pastda. Endichi? Qayerdan keldingiz? Xorish, Jizzax. Xorish, Jizzax. Yaxshimi? Yaxshi qo'ygan kuchi yo'qdi. Qani yuring. Chiqib ketmasin. Yuring, qo'rqmasang. Yo. Qalaysiz? Hamma oldi. Законный bo'ldimmi? Oyoqda kuchi yo'qda faqat. Ya, o'g'irlab qo'yib yubordimi? Ismingiz nima? Farhod. Farhod aka, qancha bo'lgan buni yurolmay qolganingizga? Bir yildan oshdi. Bir yil? Qalay bo'lib, Farhod aka? Alloh quvvat beradi, qarang. Ha, Farhod aka. Og'riq qoldi, lekin oyoqda kuchi yo'q. Ha, ana ko'tar, ya. Ya. Qo'rqitma mana sen. Ya. Shunaqa Mana ichi var, mana işte. Shuna yuralarmidingiz? Ha, Farhod aka. Ha, Farhod aka. Ha. Zo'r. Yechay top tapchkani. Yechay носки bilan yuramiz. Otang tapchkasini. Mana voy yuring endi. Sekin, sekin, sekin. Ha, Farhod aka. Yaxshimi? Ancha vaqt yurmaganda. Qancha yurmagansiz bunaqa? Bir yildan oshdi. Bir yildan oshib yurolmang. Uni kiygizmang endi. Agar Qancha yaxshimi? Agar mol qoldi. Ha, Farhod aka. Charchab ketdim. Charchab. O'tiring endi birpas. Aka sal-pal ilg'ab turadi. Ertaga yana olamiz ertamata. Hozir endi ilg'ab ketadi. Endi buni shuncha yurib yuborishim oson emas-ku, bor aka. Nima bo'ldi? Qalay bo'ldingiz? Ben yüreğim pürsüp beredi.